Ertalab bo'pti-ku. Barchaga salom, obunachilar. Sizlarni Minecraft 700 kanal va bugungi video sizlarni ikkita maktab hayotini olamiz. Unda videoga go. Ertalabdan yana maktabga borish kerak. Soat necha bo'ldi? Ё-моё, soat 8:30 bo'libdi. Tezlashish kerak. Dam olishim kerak ozgina. Kiyim olsam, o'tirgan namuncha keyin anaqa qilaman. Bu ovqatim olay. Voy, to'ymadim ozgina. Yana pishiriq yeyman, pishiriq. Endi ertalabdan tezroq dam olamiz va do'stimni chaqirib ketaman bitta. Bugun 4 soat o'qiymiz. Bitta qog'oz, bitta bunaqa, ikkita, uchta, to'rtta. Так. Xo'sh, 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 mana formamni kiydim. Hamma joyida. Endi faqat ovqat olib, do'stimni yoniga borsam bo'ldi. Nima olsam bo'ladi? Bitta non, bitta bunaqa, ikkita. Futbol suv olib olganman. Unda maktabga tez tez ol, qo'y, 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 qo'y. Давай, давай, eshikni ochaman va do'stimni chaqiraman. Olaman, ochaman. Mana bo'ldi. Endi borib, endi do'stimni chaqirsam ham bo'ladi. Taq taq, Behruzxon. Behr! Yaramas, Behr, tur. Nima? Sen maktabga boramiz, давай tezlash. Filmni qilish kerak bor. Yo'q, keyin bo'lamiz, maktabga ketib qolamiz. Sen qayerdan kelyapsan? Yo'lga ham o'rgimchak. Tezlash kerak, maktabga yur, buch qolamiz. Necha bo'ldi soat? Ё-моё, давай, 10 minut qolibdi, давай yurish kerak yo'lda. To'xta, yetib olay senga. Tosh. Ay, yaramas. To'xta, yetib olay. Ey. Shunaqa hamma buzilib ketgan. To'xta, Behruz, to'xta. Voy, to'xta senchi. Voy, uloq kech qolyapmiz. Aylanib chiqish kerak. Ay, jinarsan, formalarim suv bo'lib ketdi. Nima olishim kerak? Bo'ldi, bo'pti, keyin qilamiz. Hozir mana, mana. Bas, qurib oldim. Давай, tezroq, tezroq buloq. Yuzmayu. Tezlash kerak. Jita salom. Qoch teshikdan, mana. Assalomu alaykum, ustoz. Alaykum assalom. Nega uncha kech kelyapsanlar? Ha, jogarim kelyaptimi, ha? Yo'q, kelmayapti, kelmayapti. Mayli, tezroq joylaringga. Nima yurasan, loy? Xullas, qarang. Biza vaqtida keldik. Qara, Twitterga. O'zi to'rtta o'quvchi o'qiydi. Meni gapirishingni qara. Bo'pti. Bugun mavzuni yozlaring. Sen nima qilyapsan, yo'qol. Eshikni yop. Ha, bugungi mavzuimiz misol ishlash. Birinchi soat. Ya. Kim misolini ishla. Behruz. Hozir men bu birinchi misol 100ga 8ni qo'yasanlar. 8. Ishlayapsanmi? 108. Hasan, qalaysan? Yaxshi. Assalomu alaykum, o'quvchilar. Yaxshi o'tiringlar. Men kechagi yig'ilish nozirman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hop. Hozir. Nima qilyapsan? O'zi ovqat yema. Ovqat yema, ey sen. Ha, Tuymagan bu bo'layam. ey, ey, jim o'tir. Jim o'tir. Uraverma. Nechta bo'ldim? Necha bo'ldi? Ha, javob nechi bo'lgan? 3ga 8 qo'shsa. 808. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. 108 bo'ladi. To'ppa-to'g'ri seniki. Ey, Yaramas. Uraverma. Ey, Behruz, senga jazo. Bitta misol ishlab kelasan. Ey, bo'ldi. Darsdan ozodsizlar, boraveringlar. Men Hasan Husan bilan to'g'ri yotishim kerak, bo'pti. Ustoz. Ey, uraverma, yaramas. Ketdik. Xayr, ustoz. Ey, nima qilyapsan? Bu yoqqa yur uyga. Hal dalaga qara. Bilmagan yuraman. Ey, bu mahida so'raysan, yana suvda ekansan sen. Sen loy. Ey, ey, boshqa qo'shni bolalar bilan shikar qilmoqchi. Yonyasan, yonyasan. Yana keyingi haftalarga biz bilan bas xullas, uncha tez yugurasan, loy. Ularni menda bor. Hali bor senda loy. Bo'pti, sakrash. Ayo, yaramas, nima qilding? Yonib ketyapti. Voy. Bunaqa qilichlar menga yoqmaydi. Mayk o'chirib yuboraman. Yo'q. Bitta rush, rush, rush uyda yo'q ekan. Sandig'ini shunaqa bo'lsa. Grab. E, qarayman, bo'pti, yur. Hozir emas, hozir emas, ey, hozir emas. Hozir emas. Hey, nima qilding? Chiqib ketma o'rnimdan. Chiqib ket o'rnimdan, yaramas. Ay, billa, nima qilib qo'yding? Har doim mana shunaqa qilib yurasan, yaramas. Hozir, obunachilar, men hozir kelaman. Uf, ovqatlanib qarayman o'zim. Uyquga ham ishim bor edi. Yana manasamni kiyimlarimni yechaman va qog'ozlar, formalar, buni qo'yamiz, kitoblar va mana bular va mana bular или ovqatlanmasam bo'ladi. Sabziga demayman. Buni ol, sabzi bo'lmayapti. Mana buni olamiz. Mana buni olamiz. Nega bo'lmayapti, to'la? Ovqatlanib qilaman. Ya bo'ldi, nonni keyin yeyman. Meni мотыга m edi. Hop, мотыга, мотыга, мотыга m yo'q. Мотыга m yo'q. Balki мотыга. Ha, mana ekan. Bo'ri fermaga qarab endi kvartiraga pul to'lashim kerak. Bitta buni tashvishi yo'q. Yaramas. Yuvma yurguncha. Mayli, unga tegmasa, menga ham tegmasa kerak. Mana. Men tomlarda izg'ib yuraman. Ha, sen shunaqasan. Tak, tak, tak. Mana sen ko'rguncha. Seni ko'ting kichigan, bilasanmi? Nima bo'ldi? Ay, beraman degan. Ha, sabzi yeb. Hali mana ustingdan ye, chicken isib ketmayapsanmi? Ye. Ikki qavat kiyib olgansan ustingda, ichingda. Vuy, vuy, alamal issiq bo'lyapti, bu esa. Bo'l, yesiz yech kiyimlarni, menga yoqmayapti. Oshinangni ham yech. Kalmisan? Kal qoldi sening sochingda. Ha, farqi yo'q, menga o'zi shunaqa mallarang yarashadi. Menga chiroyli rang yarashadi. Farqi yo'q, mana bitta katta yo'q. Shu katta ferma qilishimiz kerakmi? Ha, buni Assalloy, bundan ko'ra shuni o'rniga kvartira pul to'lamaysan, ye. Bo'pti, men ketdim. Ishlamayapman men axir. Manda ko'lam sotib oldim, kon. Farqi yo'q, men ketdim. Ishlamayman. Deyishar ekan. Men stadionga borib kelishim kerak edi. Bo'pti. Men o'zim gapim bor edi. Hop. Jim tursang aytaman. Kelimiz urug'larni qo'yib qo'yamiz. Ketmonni bittasini, ketmonni qo'yamiz. Ketmon, ketmon, bu yerda damlama. Mayli, boramiz va ozgina olib borsam yaxshi bo'ladi. Nima olsam bo'ladi? Non olib olaman albatta ikkita. Bo'ldi, ketdim men yomg'ir ustoz yoniga borib. Bexatar emas, ishlayver o'sha yerda. Loy sanda loy. Bo'pti, men ketdim. Yo'q, qorong'i tushyapti. Gaplashib qo'ya qolaman telefonda. Shuni nima qilyapsan? Menga otyapsanmi? Yaramas. Yo-mayo. Ay, yaramas, kimdir menga otyapti. Behruz. Sen menga loy, nima qilyapsan? Yo-mayo, menga qizarmaysan. Uxlaysan chunki. Uxlaysan deyapman-u. G'illay. Men buyoqqa keldim. Voy, Nima? Bir zarbada bir zarbada yoyib yubordingmi? Yo'q, ma, yo'q. Yo'q, yo'q. Sen men yaramasni tutib olib o'ldiraman men seni. Yaramas. Men bir zarbada qo'yib qolayman, san ko'ray. Sen yaramassan. Yo'q. Bo'ldi, yarimta jonim qoldi. Mana bir zarba komanda otdim-ku. Sehrlangan ekanman bo'lsa kerakdi. Telefonim sinib ketibdi. Bu bir sehr yetib qo'yapman. Uy, yaramas, telefonimni sindiray deyapsan. Bu. Men ketdim. Bo'pti men. Obunachilar bilan xayrlashaman, bo'pti. Yana qaradi. Uyingga kirsen ham, bo'pti, yo'q. Voy! Voy, yana o'ldirding yaramas. Bir dori bor, biroq sehr ichida ketdi. Bu bir sehr yetib qo'yganman. Bo'ldi, Behruz, yo'qol. Behruz, yo'qol. O'ldiraman. Uf, qutuldim. Chunki Uf, obunachilar. Obunachilar, video yoqqan bo'lsa like va obunani qo'shib qo'yinglar. Kanalga Behruz va Minigram 777 like bosinglar. Obuna bo'linglar. Iltimos. Keyin iltimos kanalga obuna bo'linglar va bu video yoqqan bo'lsa kommentariyada qolganini chiqaring deb yozib ketinglar. Bo'pti.